Qizlar, подарка qilib shunday brasletlar olsanglar bo'ladi. Quruq qizlar emas, yigitlar qizlarga, ayollaringizga sovg'a uchun mana shunday chiroyli brasletlar bor. Oltinni kopiyasi, hammasi oltinga o'xshab turadi. Probalari bor. Bular suvni yaxshi ko'radigan taqinchoqlar. Rangi xiralashsa, taqmay qo'yaversanglar, rangi xiralashadi. Keyin yuvsanglar, yaltirayveradi yana. Bu yerda "Jannatim ona" degan yuzuklar bor. Buni komplekti ham bor, sirg'a yuzuklari bor, кулон i bor. Bemalol 8-martga sovg'alarga olsanglar bo'ladi. Bu yerdadan bir набор imiz bor, mana. Кулон i, sirg'a yuzugi. Xohlovchilar xohlagan цепочка ngizni qo'shib olsanglar bo'ladi.